Assalomu alaykum amaga. Divya haqida emas, Satori sudi haqida gapirmoqchiman. Kecha ko'rdim. Endi o'zi birinchi sud va ikkinchi sudda farqini agar ko'rgan bo'lsalaring, endi kim e'tibor berdi, kim e'tibor bermadi. Endi o'zi necha kundan beri bo'lyapti apellyatsiyasi boshidagi ko'rgan bo'lsalaring, shu Satorini stoykasidan uni sindirganini o'zi ko'rish mumkin. O'zi birinchi suddagi nimalar yo'q, bunaqa gapirib baqir chaqirlar yo'q, o'zi ancha o'zi tarbiyaviy ish bo'lgan Satoriga. O'zi Satorni o'zi ham bilyapti, shunday bo'ldi, o'zi o'yin tomon bo'ldi. Stoykalarni qarasalaring, qo'li gapirayotgan paytda orqada o'zi orqa turibdi, chunki qamoqda ishda shunaqada o'zini qoida qonuni bor. Gapirayotgan paytda milisa xodimlari bilan shu qamoqni nimalari bilan qo'l orqada bo'lishi kerak, u ko'rish kerak u nima sudda shu turmani nimalari. Endi man bu qo'lni qo'yisham o'zi avtomatik kelmaydi. Endi necha marta u urilgan ham Satori, boshqa narsa ham bo'lgan, mana shu refleks orqaga qo'lni qo'yib gapirish o'zidan o'zi kelmaydi. Chunki u qancha bo'ldi, bir oy o'tirdimi, mayli bunaqa gapirmaylik. Yana bitta narsani man ko'rdim, endi sizlar e'tibor beringlaring yo'qmi, hozir ikkinchi apellyatsion sudda Satori prezident yo'q, muhtaram prezidentim uchun qildim, prezidentim uchun yordam so'rayman, umuman yo'q na Satorida na uni ota onasida. Birinchisida prezident deb nimalarni ham olib kelgandi gazetalarni, mana prezidentim. Endi uju Satori ham bildi u prezidentni bir tenga qilmadi ekanligini, chunki prezident buni biladi. Bu hamma komanda tepadan Satorini qamash, endi chiqadimi chiqmaydimi bilmayman, chiqsa tam beraman, chiqqan taqdirda ham baribir уже просто chiqmaydi, условно chiqadi va shu ish bilan qilmaysan deb. Lekin bu boshqalarga ham endi nima bo'ldi, boshqa blogerlarga ham katta dars bo'ldi. Mana qarang, endi qarangda Nasim Xolifizi bor, Shuhrat Musayevizi bor, yo'q ular sudda, yo'q apellyatsiyada. Nimalarni ko'raman, kashi bo'lmagan gaplar, folben molben, tiktok miktok, shu odamlarni chalg'itib, ularni ham nima qilsa bo'ladi, tushunsa bo'ladi, вообще hammani o'zim tushunsa bo'ladi, shu prezidentni maqtaydiganlar, davlatni maqtaydiganlar, chunki odamlarni ham bola chaqasi bor, orzu havaslari bor, davlatni o'yiniga muzikasiga o'ynamasa bo'lmaydi, hayot shu. Shuning uchun man O'zbekistonni mana shu ko'raman, achinaman. Hech kim bo'lmay qoldik biz, biron na huquq, na bir himoya. Endi bilmayman oxirisi nima bo'ladi, man hayron qolardim. Mana shu odamlar mana shu Meksika orqali keladi, 50,000 60,000 xavfli joydan keladi. Man deyman, odam ham shuncha pul beradimi Amerika kelish uchun? Mamlakat narsalarini ko'rgandan keyin kim yashagisi keladi O'zbekistonda? Kim bir orzu havas qilsa bo'ladi? Masalan, men borib O'zbekistonga biznes qilaman desam, qo'ymaydi. Meni pora berishga majbur qildiradi. Pora bermasam ishim oldinga ketmaydi. Pora berdimmi, uje meni tilim qisqa bo'ladi. Shu bilan ketaveradi. Chiqib shu. Mayli endi. Hammasi biron kun yaxshi bo'lar. Otabek Satori ham ozod bo'lsin ilohim. Shu qarangda nima? Shuncha hamma gap nimada bo'lyapti? Shu telefon nech pul turadi? Bexanaqa $1,000 tursin shu telefon. Shuncha gap bo'lyaptimi? $1,000 uchun odamni qamab. Endi u hammamiz bilamiz, telefon emas, u gaz, pas, hokim, bu hammasi kiradi. Lekin qancha ishlar bo'lyapti O'zbekistonda? Hech kim nima qilmaydi. Qoida qonun yo'q. Qoida qonun umuman yo'q. Lekin mana bunaqa narsalar oddiy xalq uchun faqat
qoida qonun chotki ishlaydi. Chotki. Keyin yana kecha nimani ham ko'rdim. Alaqulovni ham uyidan nimani olib ketibdimi? Televizorni, kiriyotgan mashinani, o'l bukuningdan. O'zbekistonni aytayapman. Shu nimasiga. O'l bukuningdan. Boshqa narsalarga ham shunaqa ishlaysizlarmi? Aliment, paliment, odamni borib topish, qarzdorlarni shu pulini olish, katta-katta odam mana shu nimalar, bu sardoba, mardobalarni qilgan odamlarni ham shunaqa qilib qilasizlarmi? Borib uydagi narsalarni olasizlarmi? Yo, endi ularni uydagina, ularni bankdagi pullarni olasizlarmi? Shunaqa bora, shunaqa zo'r ishlaysizlarmi? O'lay shukuningdan borib televizorni olibdi. Kir mashinasini olibdi. Shunday qilib ko'rsatasizlarmi? Sizlar qanday ishlayapsizlar? Endi hozir bir ikkita tema nima bo'lib ketdi? Chalkashib, lekin ikkovi ham, Alaqulov ham, Sattori ham bu namunali nimalar? Hodisalar O'zbekistonda nima bo'layapti? Prosta men bu sudni ham ko'rdim, mana milisalarni. Biz xudodan qo'rqamiz. Sizlar xudodan qo'rqasizlarmi? Organda ishlaydigan odam xudodan qo'rqaydimi? Organda ishlaydigan odam ham bu pagon zvani olish uchun odamni qamatish kerak. Yo, prosta vaqtincha qamatib, pulni olib uni chiqarish kerak. Bo'lmasa qayerdan sen imorat qilasan o'yliginga? Qayerdan moshin minasan? Mana shu prokuroringami, mana shu tergovchining qayerdan? Nechib o'ylang olasan? Nechib o'ylang olasanki sen qimmat mashinalarda yurasan? Uylaring dang'ilama uchastkalar qilsa qaysi oylikka? Aytqani qaysi oylikka? Mayli, gapirsak gap ko'p. Rahmat hammaga.